Zamonaviy konsertda sahnaviy ifoda vositalar. Zamonaviy konsert dasturlari ustida ishlashda musiqa va shovqinlarning o'rni beqiyosdir. Chunki musiqa va shovqin eng muhim ta'sirchan vositalardan hisoblanadi. Musiqiy va tovushli bezash yordamida qilinayotgan ishning emotsional ta'sir kuchi yanada oshadi va tomoshabin qalbiga chuqurroq kirib boradi. Shu bilan birga musiqa va shovqinlar sahnada rol ijro etayotgan aktyorlarga atmosfera yaratishiga va shu atmosferaga kirishiga ham katta yordam beradi. Har bir rejissyor musiqa va shovqinlar haqida tushunchaga ega bo'lishi va o'z ishlarida bulardan mahorat bilan foydalana olishi kerak. Shovqinli bezak jarayoniga sahnaviy xatti-harakatga qo'shilgan teatr shovqinlari, qushlar sayrashi, hayvonlar hayqirig'i, qo'ng'iroq ovozi va boshqa hayotiy shovqinlar kiradi. Musiqaviy shovqinli va tovushli texnikaviy bezaklar oldindan o'ylangan bo'lib, planli ravishda amalga oshiriladi. Bunday bezash rejasi nomerning tovushli yechimi deyiladi. Musiqa shakl sifatida bizni mahoratga, mazmun jihatidan to'lqinlantirishga olib keladi. Musiqa bizga nomer atmosferasini yaratishga yordam beradi. Musiqa insonning so'zsiz nolasidir. Darhaqiqat, musiqa, so'z, harakat va hissiyot birlashib, misli ko'rilmagan badiiy ko'rkam bir olamni yaratadi. Undan tomoshabinlar ko'zi, qalbi, quloqi, olam-olam estetik lazzat oladi. Ba'zida musiqa odamga unchalik ta'sir qilmasligi mumkin. Lekin o'sha musiqa sahna asari uchun tanlangan bo'lib, aktyor ijrosi bilan xatti-harakatga qo'shilib ketsa, tomoshabin yuragida chuqur taassurot qoldiradi. Shunday qilib, nomerdagi musiqa bo'layotgan voqeaning mazmuni, asar mavzusi, syujet liniyasining rivojlanishiga yordam berib, tomoshabin tuyg'usiga ta'sir qiladi. Aniq va yorqin topilgan musiqali obraz hamma vaqt sahnadagi xatti-harakatga katta yordam beradi. Musiqa faqat tomoshabinga ta'sir qilibgina qolmasdan, balki aktyorning ijodiy faoliyatiga ham ta'sir qiladi. Musiqa aktyor fikrini bir joyga to'plashga, obrazga kirishga, uning tasavvuriga ta'sir etib, ijodiy qirralarini ochishga katta yordam beradi. Nomerga kiritilgan musiqa xatti-harakat rivojiga yordam berishi zarur. Musiqaning ko'p qirrali imkoniyati sahna xatti-harakati davomida bevosita namoyon bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, musiqa yordamida o'ziga xos shovqin va tovush bezagiga erishish mumkin. Masalan, musiqa yordamida ot tuyoqlari, poyezd ovozlari va boshqa emotsional umumlashgan obrazlarga berish mumkin. Bunday bezash odatda musiqiy shovqinli bezash deyiladi. Shovqin va tovushlar sahnada bajarilgan vazifa va aktyorlar xatti-harakatiga bo'lgan munosabat funksiyalarini bajaradi. Hurmatli talabalar, mazkur mavzu yuzasidan quyidagilarni uyga vazifa sifatida qayd etamiz. Birinchi topshiriq: o'zingiz tomosha qilgan birorta bir estrada nomeridagi musiqaning ahamiyatini belgilang. Ikkinchi topshiriq: mustaqil rejissyorlik ishi sifatida sahnalashtirilgan edit, insinuovka, dramatik parcha yoki estrada nomerida qaysi musiqalardan foydalangansiz? Siz foydalangan musiqalar asarning mavzu, maqsad va g'oyasini ochib berganmi? Shu jarayonni tahlil qiling.